Bechora qiz. Siz va Rahimani qurboni bo'pti-da. Bu nima deganingiz? Bu kecha savollaringiz tugaydimi? Tugaydi. Xullas, mana shunaqa gaplar. Keyin qiz borib o'zini joniga qasd qildi. Menimcha nomusiga chidolmagan bo'lsa kerak. Shunaqa gaplar deng? Ha, shunaqa gaplar. Lekin ahmoq qiz rosa qaysar ekan. Afsuski, changalimdan Albatta bu gaplaringiz sudda bizga ancha asqotadi. Tushunmadim. Sen kimsan o'zi? Ha? Senga aytyapman. Qo'lingni ko'tar. Ko'tar deyapman senga. O'zingni bos. Nimalar qilyapsan? Hazillashyapsanmi? Jinoyat qidiruv bo'limida. Leytenant Yusupova. O'tir. O'tir dedim senga. Xo'p, xo'p. Bo'ldi, o'zingni bos. Mana. Rahima opani chaqir. Bo'l tez. Rahima opa. Rahima opa. Ha, nimaga? Qo'lingizni ko'taring. Voy. Qimirlamang. Voy. Ortiqcha harakat qilsangiz o'zingizga yomon bo'ladi. Adolat. Hazillashyapsanmi? Qo'lingizni ko'taring. O'yinchog'ingni yig'ishtirib qo'y. O'yinchoq emas bu, haqiqiy to'pponcha. O'ting joyingizga. Bo'ling tez. Xo'p, o'zingni bosib ol. O'tiring dedim sizga. Xo'p, xo'p. Xonaga kamera o'rnatilgan. Har bitta harakatinglarni, gaplaringlarni yozib oladi. Kiring. Assalomu alaykum o'rtoq boshliq, mumkinmi? Va alaykum assalom. O'tir.